Forza soruyorlar ya dostlar. Andijon maşına bozardan. Zaz Forza 2014 yılı işte çıkartıyor neken. 14-15'te bir ayet ötülü yaptı. Bu bu. Rangi ne diyorlar bu? Kaşmir diyorlar. Ne bu? Şuna kalma. Aşağı ne oldu lan İzlam? Şampa. Şampa. Yoksa şampa mı? Şampa. Nasıl? Yürgeni kaç ya bunun? 145. 145 mi yürgen? Metalları bora gene. 65 tali mi? 80 tali. 80 tali. 4. paket. 4 maç şekeri bu hake. 3. paketini. O metanı bora gen. Balonları yakışı. Hop. Salon görünüşleri. Ay, salonlar. Kira qilaman desa tayyor. Poli shunga bo'lgan ekan. Litsenziya qilingan metani mana katta. Xo'p, davens ham qilib beriladi so'raganlarga. Kolonkalar. Buni narxi necha pul deyapsiz aka? 6000 kami bor. 6000 kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqdga berilami yo murosa qilinaveradimi? 3-4 ming puli bo'lsa kelishilgan muddatga berilaveradi. Berilaveradi. Xo'p, mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 90 90 kodu bilan 500 759 759 68 64 68 64 rakamlara telefon kılışadı. Batasıl malumatı şu rakamda oluşadı. Bu kaç yürü yaptı gazıda az bir de doldur basıyız? 200 yürü ya. 200 kilometre geçe yürü abi. Hop deni holatlari yaxshi men chetay yo'q. Hech qanaqa transport yo'q. Transport yo'q. Mashina komfort. Komfort. Benzinga ham yuradi. Benzinga shahar ichiga 7 ta dalni 6 deydi. Dalniga 6 ta benzinda shahar ichida 7 tagacha transport qiladi. Kimga agar qiziqsa aloqa chiqib olsa, shaharda hozir har xil taksilar, Yandex taksilar kirib kelgan. Ularni olib pulni topa. Ha, holiga. Tirichilik o'tkazib yuboradi mashina. Biznes ham bor. Biznes ham bor. U nimasini aytib qo'ysak bo'ladi, ertalab bermaganingizni. Bunchaga berilmadi, buncha qo'ssa berilar ekan deb. 5 ga bermadi. 5 ga bermagansiz, qo'ssa berasiz. Qo'ssa beradi. Qo'ssa berilar. Do'stlar, avto bozorida Matiz 2009-yil ishlab chiqarilgan ekan, stalnoy rangda. Mashina Pony bir qator, asbjetli bo'lgan ekan. Xo'p. Ko'ryapsizlar, gazlari bor, metan. Metan gazlar bor. 4 ta balon yangi ekan, 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan. Yurgani 288564 km mexanik korpusi, salon jihozlangan, o'z davrida bunaqa chexol ko'ryapsizlar, ko'rik tashalgan. Buqtirmasmisiz aka? Ani nimani deb kelyapti mashinangiz ichida? Doktorlar, dorilar deb kelyapti. Xo'p. Texnik holatlar qanaqa aka bunda? Motor, xadovoy, korobka. Yaxshi. Motor qilingan. Motor qilgansiz. Olgan odamga rasvod bormi yo'qmi bunda? Yo'q. Yo'q-a? Dokument qiladi, gazni qo'yadi mingdan bir xolasi. Narxini. Narxini necha pul deyapsiz? 3.5 ming kami bor kelishiladi. 3.5 dan tashqari o'zi ichida. Ha. 3.5 ming ichida. Ofisiyada 3.5 ming to'lab berasiz. Men to'lab beraman. Egasiz to'lab yop berasiz kredini. Agar o'zim yop olaman desachi. 2 ta tepasida. 2 ta tepasida. Xo'p, nomeringizni ayting. 90. 90 kodi bilan 525 525 45 45 45 45 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Krediti bor ekan do'stlar. Agar o'zim yop olaman desangiz 2000 ga ozroq qo'ysangiz berib yuboradi. Agar o'zi yop bersa 00 qilib bersin desa 3.5 ming kami bor kelishasizlar. Uch tepasi. 3.5 ming kami bor, 3 dan ozroq oshsa berib yuborar ekan. Do'stlar, Matiz 2010-yil yılda ishlab chiqarilgan, 80 ming probelda, kirasiyasi top toza. Shunaqasi ham bor ekan-a, kirasiyasi toza. Benzin. Benzinda gaz qo'yilmagan. Biz nimasi buni? Texnik holatlari yaxshimi? Motori, xadovoy, korobka. Ham yo'q o'zi, chiqimi yo'q. Oladi minadi. Gazni qo'yadi keyin-a. Shunga ham bo'lgan. 4 ta balon yangi ekan.
Hop, aytib o'tilganda shunga bo'lgan mashina salon ko'rinishi, o, mana bu yerlarni ko'ryapsiz. Aquaprint bo'lganiga deflektorlarni qalaylar mana do'sa. Magnitofon, bu yerda mexanik korobka, chexol taqilgan, va sigaretni o'rtasiga tashib qo'yilgan. To'g'rik. Sonra orqasini ochish mumkin ekan mana. Mashina benzinda deb aytib o'tilyapti. Bu best. Best do'stlar. To'g'ri, bu mashina bozordan uyga qaytib ketayotgan joydan syomka qilyapman. Egalari sotmaymiz. Bizning muddaomiz narxga kirmadi deyapti. Narxini aytaman, o'zi ma'qul kelsa aloqaga chiqib kelishib olasizlar uydan nari. Hop. Narxi necha pul deymiz aka buni? Narxi necha pul deymiz? 4,5 ming. Beraveradigan pulingiz. Necha raqamga telefon qilasiz mashina ma'qul kelsa? 90 kodi bilan 169 63 raqamlarga telefon qilinglar va batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Chaqimatroq ekan deganlarga do'stlar, yurgani kam ekan boshqalar qaraganda i kraskasi toza ekan. Do'stlar, kanalimizda Matiz sariqqa bo'yab pul topgan mashina. Qanaqa bu aka, bestmi? Best 89 aka, lyuks konditsioner. Motorlari qilingan. Konditsioner ishlaydi. Konditsioner ishlaydi, motor qilib qo'yilgan. O'sha 89 lyuksidan shunaqami? Gazi bor. Bu pul topgan mashina, benzinda yursa ham bo'lmaydi. Mana gazlari bor ekan, metan ko'ryapsizlar. Buni motor xodovoy korobka yaxshi dedingiz. Yurgani qancha aka buni? 350 ming atrofida yurgan. Balonlari o'rtacha ekan, juda yangi emas, eski emas, o'rtacha holatda. 350 ming atrofida yurgan, salonni ko'ryapsizlar, bu yerda mexanik korobkasi va chexollar taqib qo'yilgan, poliga qoplamalar qilingan, mana ko'ryapsizlar, gazni ham ulayapti bu yerda. Hop. Shaharda pul topganmi bu aka? Ha, Andijon shaharida pul topgan mashina. Hop. Mana orqada gazlar ko'ryapsizlar, temir balon. Uje skuchna yo'g'alib ketdi. Hozir on ba'zi chiqib ham qoladi, qayerdan chiqadi? Namangan mashina bozorida ko'proq skuch balonlilar, bizda Andijonda deyarli yo'q. Yo'q. Narxi necha pul aka buni? Narxi aka 3,5 ming kami bor deyapsiz. 3,5 ming kami bor kelishiladi. Xo'p, faqat naqdga berasizmi, kelishaverasizmi? 2 ming uyoqda puli bor. 1,5 ming puli borga bank ham chiqaradi. 1,5 ming puli borga bank pul bera oladi. Xo'p, mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 33 kodi bilan 476 257 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Bermagan zak qo'ysak bo'larmi aka? Aka 29 ga beraman. 29 ming naqqa bermadingiz. Qo'shsa berasiz. Yaqinlashib qoldingiz muddaoga? Ha. Yaqinlashib qoldi, 29 ga qo'shganga beriladi. Kimga agar mashina qiziq bo'lsa aloqa chiqaringlar. Nomeringizni aytinglar. Avtobozorda Matisni oppoqi do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi bitta narigi orqa eshigida bor, qolgan joyi toza. Bu rektovkami? Ha, bu rektovka. Xo'p, yurgani qancha aka buni? 138 ming yurgan. Mana 138 ming yurgan media tizim, mexanik korobka. Salonni ko'ryapsizlar, gazlari bor ekan. Oldini ochib yuringman. Prostoy salon ekan bu do'stlar. Gazi bor. Prostoydan ekan bu MX, MX. O'sha eng ekonomichligimi mana shu. 1,5 ming bez variant ham chiqaradi. Ana 1,5 ming puli borga variantga chiqaverar ekan do'stlar. Oyiga qanchadan? $250 oyiga to'laveradi. 5,100. Qanchaga berasiz? 5,100. 5,100 ga variantga naqqacha? Naqqa 4,000 ga chiqasi bor. 4,000 kamaytirib berasiz yana. Necha raqamlarga telefon qilsa mashina ma'qul kelsa? 88 kodi bilan 273 07 11 raqamlarga telefon qilishadi. Metani temiri? Ha, temir. Temir motorichi, xodovoy korobka chiqimi yo'q. Olgan odam rasod qilib yurmaydi, xudo xolasa tekshirtirib oladi. Ma'qul kelsa? Buferni qatirib oladi. Xo'p, ma'qul kelsa natarsa sanaysizlar. Do'stlar, avtobozorda yana bir Matiz 2010-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 20% chiqib, bitta kirillar, orqa kapotda bor. Bitta kirillarda orqa kapotda kraskasi bor, qolgan joyi toza tekshirishadi. Tekshirib olaveradi. 589 mi bu? Yo'q. 500.
Bestoza, nimasi chi buni? Texnik holatlari qanaqa aka? Motor yaxshi. Yaxshi. Rasvoti yo'q. Endi rasvoti yo'q, yursa bo'ladigan. Baloni o'rtacha holatda ekan. Hozircha yurib tura olas. Gazi bor. Gaz qo'yilgan. Aytib o'tilgani, yurgani qancha buni? 500 ming bor, yurib qoldi. 500 ming haloli pok yurgan, unaqa qaytarilib boshqa qilinmagan. Bir qator baribir ko'ninglar bo'lsa, bo'lmasa tekshirib olaverasizlar ham. Saloni jihozlangan endi. Gazlari bor ekan. Konditsioner ishlaydi. Hali bir xil ular zapravka qilsa ishlaydi yoki nima qilar deydi, bu tayyor ekan, ishlaydi ekan. 2010-yil. Gazi. Yo'qsa. Aka, bu qancha yuryapti bestlar? Gazni bitta to'ldirib olsangiz. 200 oshadi, 250 dollar. 200 dan oshadi, 250 gacha yuradi. Narxi necha bu? Buni yengil 3700 tushib beramiz hozirroq yana. 3700 yana 1-2 so'm o'tib beriladi. Agar mashina ma'qul kelsa, ha, realni minaman degan odam bo'ladigan bo'lsa, pul zarli sotiladi. Aha, pul zarli sotiladi. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilasiz? 94lik. 94 kodi bilan 439. 439 0775. 0775 raqamlariga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni olishadi. Pul zarur deyapsiz, demak 2000 puli borga bermaysiz ekan, yo bera olasizmi? Bankga bera olamiz. Ha. Bank 2000 ni berib, qolganini bankdan beraman desa, kelishaverasiz. Kelishaveramiz. Bozoringiz bersan aka. Do'stlar, kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. 3700 dan o'tib beramiz deyapti. Pul zarurlarga. Do'stlar, Matiz Best 2010-yil ishlab chiqarilgan ekan. Gazlari bor. Xo'p, mana ko'ryapsizlar do'stlar. Metan gazlar qo'yib qo'yilgan. Best. Balonlari yaxshi ekan. Holatlari yaxshi. Balonlari ham yaxshi, baloni ham. O'z spark rullar qo'yib qo'yilgan. Elektronik buyolar ko'ryapsizlar. Yurganini qancha dedizaki? 437 ming yurgan, undan keyin motor qilingan. 437 ming yurgandan keyin motor qilingan. Yangi motorda qancha yurdi primerni? Yaqinda qilindi. Yaqinda qilindi yangi motor. Nima deydi? Obkatkadan chiqqan o'zi. Orqada mana gazlari do'stlar. 65 talik bo'lishi kerak adashmasam. Zadniy kameralar bor. Tasvir qo'yibdi. Yo'q, oldi. Qayerda tezak kirasgan? Gazga nima, ruchkani pastida bor. Ruchkani pastida, qora. Sizlarda pastida. Kapot o'nganini hisobiga kapotga ham chastirib qo'ydik. Kapot optoda rangi o'chganini hisobiga sepilgan. Atak tekshirish bo'laveradi xaridorlar. Libo ustasiga olib. Libo ustasiga ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Narxi necha pul deymiz aka buni? 4000 deyapmiz, o'tib beramiz 4000. 4000 kami qilib beriladi albatta. Hop, mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? Yo'q, nomerni aytaman, 97lik. 97 kodi bilan 990 90 07 raqamlariga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Eshik bog'ishmaydi. Ha, bog'ishma oldi ekan. Eshigi nima deydi, yaqin o'rtada bo'lsanglar telefonlashib, aka bilan ko'rishib olasizlar, mashinaning ustida savdolashadi. Bir xilgida yetmay qolgan joyga murosa qilsak bo'ladimi deb so'raydi. Bank pul bera oladi. Qilib beriladi. Kimga agar mashina ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Bemalol. Avtobozorda yana bir 2010-yil ishlab chiqarilgan Matiz MX-a bu? MX prostoymi? Hop, gazi do'stlar, gazi bor ekan, propan ekan, ko'ryapsizlar, elektrini. Hop, bu filtr uni qizil. Hop, 35 talik tabletka balonmi aka? Qancha yuradi bitta to'ldirib olsa? 170. 170? Nima? Yo, undan ko'p yuradi. Baloni almashtirib oladigan holatda ekan. Hop. Emulyatori pasaytirib turamiz magnetofonini. Yurgani 115 ming. Mexanik korobkasi, salonlari jihozlangan. Orqadan ko'rsatib qo'yamiz xohlasanglar o'sha propanini. 35 tali propanda menimcha bu 350 atrofida yuradi. 400 gacha ham yuraveradi. Chunki do'stlar, men o'zim propanda qo'yib 1 yil yaqin yurdim. 400 kilometrgacha yuradi propan. Mana 35 tali ekan, o'sha tikolarga ham tushaveradi, matislarga ham tushaveradi, sparkga ham qo'ysa bo'ladi. Buni buyog'i metanda ozmoz o'chirib, benzin ham bor ekan atak. Ha, zapas 5 litr benzini bor. Xo'p, narxi necha pul aka buni? 4,5 deyapsiz kami. 4,5 kami bor, kelishiladi. Necha pulga berilmadi buyog'i aka?
3700 ga beraman. Qo'shganga berasiz. Yo'q. Uchta tepa dediz. U narximida 3700. 3700 naqqa berilmadi, qo'shganga beriladi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? Nadin nomeri nadir. 33 kodi bilan 585 11-23 raqamlarga telefon qilinglar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Faqat naqd pulga berilami yoki kelishaveradimi? Naqd pulga faqat. Hujjatlarda muammo yo'q. Joyida tekshirib. Motor qada bo'yicha-chi? Hamma yo'q o'zi. Chiqimi yo'q ha mashinaning. Ustaga ko'rsatib tekshirtirishadi, minib ko'radi, ma'qul kelsa natarsa pul sanaydi.